doirasidan o'rin olgan Navbahor va Sug'diyona ishtirokchilar maqtana olayotgan Navbahor dan joy egallagan kecha tur doirasida ikkita uchrashuv bo'lib o'tdi. Musobaqada ular yana Qadirdon stadionlarida o'z muxlislari qarshisida o'tkazadi. O'tkirbek Yusupov va Jasur Hasanov bosh hakam. Timur To'xtasinov bilan kura jarayonida ishtirok etishyapti. Hasanov maydonni tosh etilyapti. Navbahor 4-4 2 taktik sxema, 4-3-2-1 taktik sxemada. 2 raqamda Milosh Milich, 6-chi Ibrohim Yo'ldoshev, 7-chi Oston O'runov, 10-chi Jamshid Iskandarov, 14 Sug'diyona tarkibi bilan tanishamiz. To'pni darvozabon egallab oldi. Shuning uchun bugun Jo'rabekov chap qanot, o'zi Jo'rabekov o'ng qanot himoyasidan joy egallagan. Chap qanot himoyasida esa bugun ijobiy natija bo'ladi. Durnay ham ular uchun o'zi durang ijobiy natija, tashvish tug'diradigan, bosh og'riq bo'ladigan va o'z an'analarini ham shakllantirib borlayapti. Elyor Oripov zarba berdi to'g'ridan to'g'ri darvozaga. Mana qanotlar urushni davom ettiryapti. Qanotga to'p oshirib berildi. Temurxo'ja Abduxoliqov markazda emas, qanotga o'tib harakat qildi va gol! Navbahor! Yana bir marta ko'ramiz. Mana qarang, Temurxo'ja to'pni yuqoridan ko'tardi. Milosh Milich to'pni boshi bilan darvozaga joyladi. Juda ham bir keskin hujum tashkil etildi. Temurxo'jani menimcha hozirga boshlandi. Bu hujumda Iskandarov to'pni kutib oldi, kelib himoyachilardan markazdan qochib kelib joylashdi. Yaxshi vaziyatga ega bo'ldi. Mana asosiy tarkibga tortib yaxshi bir o'yin ko'rsatayotgan futbolchi deb baholash qiyin. Xatoga yo'l qo'ydi. Oston O'runovga to'p kelib tushdi. Oston hozir Temurxo'jaga to'pni yetkazdi. Endi chap qanot yarim himoyasida Temurxo'ja. Bugun gol emas, golli paslar berishni maqsad qilgan shekilli. O'runov zarba 2-0. O'runovga O'runov 3-ta, 4-ta o'yinchi qarshisida mana. Jamshid Boltaboyev bilan o'ynadi, to'p unga qaytdi va O'runov Elyor Oripovni osonlikcha aldab, Mitrovichni ham dog'da qoldirib, chiroyli tarzda to'pni darvozaga yo'llayapti. So'zsiz 14-chi raqam to'pni juda chiroyli tarzda yetkazib berdi Ostonga. O'runov esa himoyachini Babayan bugun o'zgarishlar qildi, his etgan sherigini ko'rish qobiliyati kuchli, uni men dastlabki xulosalar shunaqa. Andijon, Metallurg, Qizilqum, Turon, Sug'diyona, Buxoro. Bu jamoalarga oson bo'lmaydi. Ularning darajasi tenglik. Qalaquvchi ogohlantirildi mana bu qo'pollik uchun. Jo'rabekovni ushlab olib yuziga ham urdi. Bir paytlar Sug'diyonada ular yelkama-yel to'la-to'kis ko'rinib turibdi. Bu mazmun bor. Buxoroda mana. Bitta o'yinchidan o'tib ketdi. Qalaquvchi kelib qoldi, shuning uchun tepdi. Endi bunaqa sekin. Birinchi taymga 2 daqiqa vaqt qo'shildi. Zidan uslubidagi harakat. Futbolga bu uslubni Serderov o'yinni davom ettiradi. Yuqoridan to'p oshirildi, bu safar ham himoyachilar qaytardi. Yana bir zarba. Endi bu zarba noaniq ketdi. Sekin asosiy tarkibga moslashtirib borlayapti. Jamshid Iskandarov to'pni egallab oldi, zo'r yurish amalga oshirdi, pas ideal bo'ldi, yuqoridanmi zarba, gol 3-0. Iskandarov qarang, 3-ta himoyachi bitta pas bilan qaramasdan Jo'rabekovga chiroyli imkoniyat taqdim etdi. Va bu yerda Shahboz Jo'rabekov to'xtatmadi to'pni, o'ziga moslashib oyog'iga qulay kelishini poyladi va tepdi. Trozli bir bahsli holatlar kuzatmadik. Iskandarov to'pni oldinga yetkazib berdi. Hujum davom etdi. Zarba, Temurxo'ja ham o'z hisobiga gol yozishi mumkin edi. Ming zarba. Mana. Ozgina noaniq ketdi zarba. Orifdan pas bo'lgandi. Navbahor
Timur Xo'ja Abduxoliqovdan pas. Zo'r bo'ldi. Jasur Yaxshiboyev kirib bordi, aldadi, aldadi, gol urishi mumkin edi Sherif. Mana qanday o'tib ketdi. Pas ham Serderov shunchaki ulgurmas, ulgurardi, shunchaki yugurmadi bo'yi. Shuncha bu to'g'risi, shunchaki yugurmadi. Bunisi nimasi endi? Ko'rinib turibdi-yu. Jim tursan bo'lmaydi, ko'rinib turibdi. Suv idishlarini uloqtirishyapti muxlislar. Kimga, nimaga? 3-0. Va To'xtasinov zo'r qildi. To'xtasinovdan javob zo'r bo'ldi. O'sha uchib kelgan suv idishini birini ochib suv ichib oldi. Mana hujumda kross amalga oshirildi, ikkinchi qavatda kurash kechyapti. Mana imkoniyat, zarba. Oh, Yusupov. Ammo darvozabon. Bunday imkoniyat qachon bo'ladi? Oh, emas. Sobirjon amalga oshiradi, chunki Jamshid zaxiraga olindi. Demak, Sobirjonov zarba, darvozabon qaytardi. Himoyachilar Namanganda 3 o'yin qor darvozasiga kirgan super gol yodda qolib ketgan. Hozir esa hisob qisqarishi mumkin. Zarba qaytmoqchi. Qo'l ko'tarib. Erta mag'lub bo'lmadi jamoa. Alisher Salimov yaxshi pas berdi. Qahramonov zo'r oshirdi. Mana zarba, golmi yo'q. Jarima maydonchasiga to'p oshirildi. Hujum davom etadi. Sanjar Shohmedov yana zarba. Yana zarba! To'singa tegdi. Berilgan bo'lishi mumkin, lekin bu klub bu yog'iga chempionatni shunchaki o'tkazdi. Oychining zarbasi juda kuchli bo'lgandi. Yusup to'pni qaytardi. Sanjar! Bu safargi zarba. 94 daqiqa ortda qoldi. Mana shu hujumga qo'yib beriladi va hujumni davom ettirmoqda Sug'diyona. Yana bir kross amalga oshirildi. Hisob o'zgarmay qolishi mumkin edi. Golmi? Mana zarba yo'q. Shuncha hujum muvaffaqiyatsiz. Ayfon Novakning zarbasi ham noaniq. Bu stadionda 3 ta o'yin, uchalasida ham 3-0. Uchalasida ham bir xil 3-0 hisoblardagi g'alaba. Hakam hushtak chaldi, shunday bo'ldi. 3-0. Namangan Navbahor Jizzaxning Sug'diyona jamoasini 3-0 hisobida yengdi. Qadriy